Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz zo harfi haqida, ya'ni til buni chiqadigan joyi, tilning uchi ikkita tishni orasidan chiqadi. Birinchidan keyin tilning go'shtli tomoni bor-ku, orqa qismi. Ana shu tepa tomonga ko'tariladi. Va tepasida a kelsa, zo qilib o'qiymiz. Z emas, zo qilib o'qiymiz. Agar nuqta bo'lmaganda nima harf bo'lar edi? To harfi bo'lar edi. Bu o'tgan darsdan bizga ma'lum. Zo harfi alohida shakli, so'z boshi, so'z o'rtasi, so'z oxirida. To bilan bir xil, faqat nuqtasi farqli bo'ldi. Xo'p. Zorf, zorf, zorf. Zo qilib o'qidim. Tepasidan a keldi, o'ga aylandi. Zorf, zorf. Konvert degani zil, zil. Mana ayiq ko'rsatyapti. Soya. Zil, soya degani zufr, zufr. Mana tirnoq degani mana zufr. Z, F, R harfi. Zorf. Mana lug'atlarga keldik. Zorf. Konvert. Zufr. Tirnoq. Zil. Lini salishim mana. Zil. Soya. Nazif. Nazif. Ya'ni tilni uchini chiqaramiz. Tishni orasidan. Va tilni go'shtli, ya'ni orqa qismini tepa tallaga ko'tarib turamiz. Shunda yuqoriroq bo'ladi. Nazif. N harfi. Zo harfi. Y, F. Nazif, toza. Nazoro, nazoro, qaradi degani. Zon tepasidan a keldi, o'ga aylantirdi. Nazoro. Muvazzof, xodim. Muvazzof. Zonni ikkilantirdim. Nega? Tashdid belgisi keldi. Muvazzof, xodim. Mana bu yerda yozilishini ko'rsatyaptilar. To bilan bir xil, faqat nuqtasi farqli qiladi. Chiziqchadan tepasi hammasi. Ko'ryapmizmi? Xo'p, zorf, yana qaytaramiz. Zorf, konvert. Nazif, nazif, toza, muvazzof, xodim degani, muvazzof. Ana endi bu yerda, man huwa, man huwa, n harfi, m harfi, h harfi, v harfi, man huwa, u kim, deb savol beryapti. Huwa abi, abi, muvazzof, huwa abi, abi, bo'ladi, huwa abi, u, otajonim. Abi, otajonim, muvazzof, xodimdirlar. Abi, muvazzof. F harfi, agar ikkita nuqta bo'lganda q bo'lar edi. Man huwa, u kim? Huwa abi, u otajonim. Abi, muvazzof. Otajonim, xodimdirlar. Bu yerda bir narsani eslatib qo'yay. 100%dan 50%, 60% miyaga, ya'ni zehnga qanaqa o'rnashadi deilsa, yozish bilan bo'ladi. Biz har bitta darsni, birinchi darsdan boshlab, mana shuki oxirgacha darsni daftar olib yozsak, har bitta darsni, ya'ni belgilab borib, harflarni yoniga yozib, mana bu gaplarni yozib, chiziqchani ustiga chiroyli qilib yozib, har bitta harfni o'qisak, shunda yanada mustahkam bo'ladi, zehnimizda uzoq muddat turadi inshaalloh. Bugungi darsimiz shundan iborat.